Mana özlərin gördülərin bu ictimai tarmaqlarda hansı suratlar da oşa görünüb durdu. Oşa çaxmaq çıxış nəticəsində 12 minutdə bu Favqulodda vəziyyətlər vazirliyi bu yanğın xavfsizlik tuman bölümü sağlıq saqlaş oşa idarəsinin nöli xidməti joyda yetib kelgan. Hakikaten o şey majmuada, majmua bu 2400 metre kvadrat o şey savda majmuası iki kabahattan ibaret bugün majmua bir de az avukat hem de kim geçecek az avukat maksatlar o şey satışkı mücellengen savda merkezi bugün bu savda merkezini merkezi de o şey bu Dinov'dan asosan diğer Müslüman'da yaşayıcı yangi arif masivdan paralar bugün şu savdo markazining o'zida o'sha yotoqxonalarda yotib qolgan hamda qarovul xizmati o'sha yerda yotgan ular kech soat 6 noyabr kech soat 11 gacha o'sha yerda ular suhbatlashilgan. Bugun 7 dekabr kuni tong 3:55 da Surxondaryo viloyatining Dinov tumani Mustaqillik ko'chasida joylashgan Indeni mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli savdo majmuasida chaqnash yuz bergan. Chaqnash holatining taxmin qilinayotgan sababi bu savdo majmuasida gaz asbob uskunalardan foydalanish qoidalarining buzilishi oqibatida to'plangan gaz havo aralashmasining chaqnashi. Xavotirga o'rin yo'q. Bunaqa chaqnash holatini yuz berishi asosan hozirgi vaqtdagi taxminga ko'ra savdo majmuasini ichidagi gaz asbob uskunalaridan foydalanish qoidalarini buzilishi oqibatida demak gaz havo aralashmasining hosil bo'lganligi va uning chaqnashi oqibatida yuz berganligi taxmin qilinmoqda. Oqibatda demak savdo majmuasining atrofidagi bir nechta aholi xonadonlariga va bir nechta ijtimoiy soha obyektlarining binolariga maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalariga ziyon yetgan. Hozirgi vaqtda mazkur holat yuzasidan hukumat komissiyasi tuzilgan. Joyida demak komissiya ish olib bormoqda. Hozirda demak baxtsiz hodisani oqibatlarini bartaraf etish borasida Favqulodda vaziyatlar vazirligi, ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya va tegishli idora va tashkilotlarning xodimlaridan iborat ishchi guruhlar ishlarni amalga oshirilishmoqda. Hurmatli tadbir qatnashchilari, xabarlaring bor. Mana kuni kecha yana anorog'i 7 noyabr erta tong 3:58 da 3:58 minut o'tganda Dinov tumani Mustaqillik ko'chasida joylashgan Indinim savdo markazida chaqmoq chiqishi natijasida kuchli portlash sodir etilgan. Bu hozir keng miqyosda umuman muhokama bo'lyapti ijtimoiy tarmoqlarda. Mana bugun sizlar bilan yig'ib hurmatli jurnalistlar, blogerlar bu masalaga aniqlik kiritishimiz ya'ni umuman xalq O'zbekiston xalqiga, umuman xalqimizga yetkazishimiz kerak. Bugungi anjumanga Sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari Inoyat Amrulla Shodiyevich, Bosh prokuratura boshqarma boshlig'i o'rinbosari Doniyor Masaliyev, Favqulodda vaziyatlar vazirligi bosh boshqarma boshlig'i O'lmas Muzaffarov, men tanishlar Surxondaryo viloyat hokimiman To'ra Bobolov. Shu masalaga sizlar bilan bir bahslashib shu man ijtimoiy tarmoq a'zolariga man xalqimizga yetkazishimiz kerak. Mana o'zlaring ko'rdilaring bu ijtimoiy tarmoqlarda har xil suratlarda o'sha ko'rinib turibdi. O'sha chaqmoq chiqish natijasida 12 minutda bu Favqulodda vaziyatlar vazirligi bu yong'in xavfsizlik tuman bo'limi sog'liqni saqlash o'sha idorasining
nolu çizmadı joyda yetib kelgan. Haqiqatan o'sha majmuada majmua bu 2400 metr kvadrat o'sha savdo majmuasi 2 qavatdan iborat bo'lgan majmua. Bu yerda oziq-ovqat hamda kiyim-kechak oziq-ovqat mahsulotlar o'sha sotishga mo'ljallangan savdo markazi bo'lgan. Bu savdo markazini markazida o'sha bu Dinovdan asosan Termiz tumanida yashovchi Yangiariq massividan fuqarolar bo'lgan. Shu savdo markazining o'zida o'sha yotoqxonalarda yotib qolgan hamda qarovul xizmati o'sha yerda yotgan. Ular kech soat 6-noyabrga kech soat 11-gacha o'sha yerda ular suhbatlashilgan, ovqat yeyishgan. Bu keyin bu holat kecha erta ozonda bo'lgan. Shuning uchun bu chaqmoq chiqishi natijasida zarar ko'rgan xonadonlar bor. Bu aniqrog'i 6 ta xonadon bu devorda yorilish holatlari bo'lgan. Hamda bundan tashqari 65 ta xonadonlarga hamda ijtimoiy soha tadbirkorlik obyektlariga bu zarar yetgan. Qanaqa zarar? Bu oynalarni, romlarni sinish holatlari bo'lgan. O'sha bularga hozir ishchi guruh ishlayapti. Shuning uchun ruxsat bersalaringiz birinchi holat bo'yicha bu o'sha 7 ta fuqaro o'sha yerda hamda xonadonlardagi fuqarolarni o'sha sog'liqni saqlash muassasasida hozir bugungi davolanayotganligi umumiy o'sha yerda holat bo'yicha so'zni Sog'liq saqlash vazirining birinchi o'rinbosari Amrilla Shodiyevichga bersam, kasallarning holati bugungi kundagi o'sha kayfiyat bo'yicha marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, qadrli bugungi anjuman ishtirokchilari. Haqiqatan ham mana kun kecha bo'lib o'tgan mana shu voqeada, demak, voqea roparosa 3:57, ya'ni o'sha soat ertalabki 4 ga qadar 4 atroflarida bo'lgan bo'lsa, voqea sodir bo'lgan daqiqadan boshlab roppa-rosa 4 daqiqani orasida, 4 daqiqani orasida, chunki masofa bu demak, shu Denov tuman markaziy kasalxonasi bilan bu voqea sodir bo'lgan joyning hududi uzoq bo'lmaganligi munosabati bilan tez yordam mashinasi zudlik bilan demak shifokorlari hamda brigadasi yetib kelgan. Brigada yetib kelgan zahotiyor. Demak, mana shu binoni ichida jami 7 nafar va bino tashqaridagi hududlarda, ya'ni sotsaxonada 1 nafar, tuman hokimligi binosida 1 nafar, yana demak, yana 2 ta bino qo'shni binolarda 2 nafar aholi, jami 11 nafar aholi jabrlangan. Ushbu 11 nafar aholi jabrlanganlarning 7 nafari ichkarida bo'lib, ya'ni shu ya'ni mana shu demak yong'in sodir bo'lgan, portlagan, demak mana shu bino ichida bo'lganlardan 5 nafarini zudlik bilan olib chiqib, demak ularga shoshilinch birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Demak mana shu 5 nafardan 1 nafari, 2 nafari o'ta og'ir ahvolda bo'lgan, shundan bir nafari bu Omonova Firuza 1986 yilda tug'ilgan. Bular turmush o'rtog'i bilan birgalikda bo'lgan. Bular hammasi 2 qavatda yotib uxlagan bo'lgan. Bu bino qulab tushgan paytida o'sha beton to'siqlari dan zararlanishi natijasida demak mana shu bemorimiz Omonova Firuzani demak o'ng bilak uchlik qismidan demak travmatik uzilish deydi. Beton to'siqi natijasida qo'l panjalari bilak uchlik qismidan uzilib ketgan. Endi uzilib ketgan va shu bilan birga demak bosh miyada yopiq jarohatlar, ko'p sonli shilingan va ezilib yirtilgan jarohatlar, tos suyagining sinishi shu bilan birgalikda demak tanadagi, badandagi juda ko'plab ezilgan, shilingan jarohatlar kuzatilgan va yuzda ikki tomonlama ko'z atrofida qon quyilishlar,
labning ezilib yetilgan jarohati, burunda shilingan jarohatlar, peshona sohasida shilingan jarohatlar, juda ko'plab jarohatlar natijasida albatta o'tkir qon ketish kuzatilgan. Va bu shu bilan birga jigarni, demak, 7-chi segmentar sohasida ezilib yetilgan jarohati ham kuzatilgan. Ya'ni ochiq va yopiq qon ketish kuzatilgan, o'tkir qon ketish kuzatilgan. Shunga qaramay bizning mutaxassislarimiz zudlik bilan o'sha qo'l arteriyalaridan, venalardan oqib ketayotgan qonni to'xtatib va kasalxonaga olib borib, demak zudlik bilan shifokorlarimiz uni demak operativ yordam ko'rsatish natijasida qonni o'rnini bosuvchi, to'ldiruvchi preparatlarni qo'yib. Men Salimbayeva Halima, yoshim 67-daman. Avval oyog'im og'rirdi, yura olmasdim, tizzalarim og'rirdi. Oqsoqlab yurardim sekin. Boshlarim og'rirdi, belimda ham og'riq bor edi. Kayfiyatim yaxshi bo'lmay yurardim-da. Alhadaya sedana yog'ini icha boshlaganimdan keyin oyoqlarimda og'riqlar pasaydi. Belimda ham og'riqlar pasaydi. Boshimdagi og'riqlar ketganday bo'ldi. Hozir avvalgidan ancha yaxshiman. Dadilman. Yaxshi yuryapman. Uyqularim yaxshi, hozir yaxshi uxlayapman. Avvallari uxlay olmay, ancha qiynalib, u yoqdan bu yoqqa to'lg'anib uxlay olmay chiqardim. Alhadaya sedana yog'ini tanlab xato qilmagan ekanman. Hozir ahvolim juda ham yaxshi. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va mutaxassisdan bepul konsultatsiya oling. Va bizga hurmatli bosh vazirimiz tomonidan topshiriq bo'lgandan keyin biz respublika shoshilinch demak ixtisoslashgan mana shu tibbiyot markazining rahbari mana Davron Baxtiyarov va maxsus guruhimiz bilan reanimatologlarimiz bilan mutaxassislarimiz bilan kelib zudlik bilan mana shu bemorni operatsiyaga olib uni hayotini qaytardik. Hayotini asrab oldik. Bugun kecha o'ta og'ir ahvolda edi bemorimiz. Demak bugun o'zida xushida gapiryapti. Bizlar buni hayotini saqlashga demak muvaffaq bo'ldik. Endi qolgan yana bir nafar bemorimiz xuddi shunda juda demak ko'plab yumshoq to'qmalarda ezilib yetilgan jarohatlanish, demak polutravma deydi, ko'p sonli jarohatlari kuzatiladi, bosh miyasida chayqalishi kuzatiladi va albatta ularni ham hammasini bugun tegishli eng malakali yuqori ixtisoslashgan xizmatlar hammasi amalga oshirildi. Ularni ham hayotini saqlab qolindi, hech qanday xavf-xatar yo'q. Va qolgan yana 2 nafar bemorimizda oyoqlarida ochiq boldirning o'sha kichik va katta boldir suyaklarining ochiq sinib siljishi kuzatiladi. Albatta bu bir nafar ichkarida bo'lgan, yana bir nafari bu o'sha somsaxonani da bo'lgan fuqaro. Uni ham oyog'ida bugun mana rejali ravishda aparatilizar o'rnatish asosida demak sinib suyaklar tiklash operatsiyalari demak rejalanib amalga oshirilyapti. Demak bu bemorlarimizning umumiy ahvoli bugun o'rta og'irlikda. 2 nafar og'ir bemorimizning ahvoli o'rta og'irlikda va qolgan bemorlarimiz demak o'sha jonlantirish bo'limidan bugun rejali bo'limga o'tkazilib, demak umumiy parvarishda olib borilyapti. Bundan tashqari demak binoda 7 nafar aholi bo'lgan deb aytib o'tdik. 5 nafariga yordam ko'rsatilgan bo'lsa, 2 nafari demak mana shu beton to'siqlari, beton bo'laklari tagida qolib ketgani va bu 2 nafar qolib ketgan fuqarodan kechroq xabar topilganini hisobiga demak bu voqea joyida 2 nafar fuqaromiz demak o'lim holati kuzatilgani aniqlandi va ular ham zudlik bilan mana shu jarayonni o'zida 1 soatga bormasdan demak voqea joyidan topilib ularga ham demak alohida mana oila a'zolariga ular berildi. Endi bu voqeadan bunday voqeadan mana shu 5 nafar va atrofidagi qolgan jami 11 nafar deyapmiz, 2 nafarni mana yo'qotgan bo'lsak, qolgan 9 nafar aholini tirik qolishini o'zi bu katta mo'jiza. O'zi katta mo'jiza bu. Shuning uchun bugungi mana tibbiyot xodimlarimiz mana shu o'z vaqtida kelib, o'z vaqtida mana birinchi yordamni ko'rsatganini hisobiga bugun mana shu xalqimizni
hayotini asrab, avaylash nimasiga erishdi. Yana qo'shimcha savollar bo'lsa, marhamat, men javob berishga tayyorman. Rahmat. Man, hurmatli jurnalistlar, hurmatli blogerlar, bu holat o'sha 7 dekabr kuni ertalab azonda sodir etilgan bo'lsa, o'sha zahoti yo'q favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan hamda hokimiyat tomonidan prezident administratsiyasiga bosh vazirimizga axborot berildi. O'z navbatida prezidentimiz bu holat bo'yicha topshiriqlariga binoan prezident topshiriqlariga binoan respublika ishchi guruhi tuzildi. Bu ishchi guruhga rahbar etib bosh vazir birinchi o'rinbosari Ramatov Ochilboy Jumaniyoz boshchiligida ishchi guruh hozir kelib ishlayapti. Bu e'tiborda bir soatdan nazoratsiz qoldirilgan yo'q. Albatta shu 7 dekabr kuni ertalabdan ishchi guruh yetib keldi Toshkentdan. Bu sodir bo'lgan shu obyekt yonidagi xonadonlarda yashovchi fuqarolarda ham qo'rquv bo'lgan. Ularda ham o'sha Sog'liqni saqlash vazirligining o'sha Quyi Zuvena viloyat o'sha tumandagi bo'limlar tomonidan hozir profilaktik psixologik tushuntirishlar olib borilyapti. Lekin hozir holat bo'yicha vaziyatni sizlarga to'liq yetkizdi. Rahmat o'sha tuman o'sha viloyat sog'liqni saqlash tizimi vakillari mehnat qilib hozir aytgan shu 2 nafar fuqaramizni sog'lig'i hozir yaxshi, o'zini holatida hozir bemalol o'sha suhbatlashyapti, yaqin qarindoshlar bilan aloqada bo'lib turibdi. Endi hurmatli yig'ilish qatnashchilari, mana favqulodda vaziyatlar vazirligi bosh boshqarma boshlig'i O'lmas Muzaffarovga bersam, bu holat qanaqa sodir etilgan aniqlik kiritsa, marhamat. Yaqinroq oling. Assalomu alaykum, hurmatli bugungi yig'ilish qatnashchilari. Demak, holatni qisqacha tafsiloti to'g'risida gapiradigan bo'lsak, 7 dekabr kuni shu tongda favqulodda vaziyatlar vazirligining tuman favqulodda vaziyatlar vazirligining yong'in qutqaruv qismiga xabar kelib tushgan. Xabar kelib tushgan vaqtdan boshlab 3 daqiqa o'tgandan keyin yong'in qutqaruv qismidan 2 yong'in o'chirish ekipajlari joyiga yetib borgan. Joyiga yetib borganda chaqnash oqibatida binoning sharqiy shimoliy tomonidagi ichki qismida taxminan 25 kvadrat metr maydonda yong'in sodir bo'layotganligi aniqlangan va 2 yong'in qutqaruv qismi bo'linmalari ekipajlarining harakatlari bilan bu yong'in bartaraf etilgan. Endi qisqacha bino to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bilasizlar, bino 2 qavatli. Binoning olovga bardoshlik darajasi 2 daraja. 2 daraja degani bu ham seismik nuqtai nazardan ham yong'in xavfsizligi nuqtai nazardan juda mustahkam bino. Ko'pchilik manimcha joyida ko'rgan bo'lsa kerak, chaqnash oqibatida uning asosiy o'sha yuk ko'taruvchi vertikal konstruksiyalari joyida turibdi. To'suvchi devorlariga ziyon yetgan. Demak, hozir viloyat hokimi ta'kidlagandek, joyida ishchi guruh ishlarni amalga oshirishmoqda. Hozirgi paytda viloyat hokimligining yaqin yordamida, demak, ko'magida, rahbarligida binoga ziyon yetgan o'sha yaroqsiz holga kelgan qurilish konstruksiyalarini tozalashlar, ularni chiqarib tashlashlar amalga oshirilyapti. Bu ishlarga, demak, asosan favqulodda vaziyatlar vazirligidan, ichki ishlar organlaridan, Milliy gvardiya va boshqa tegishli xizmatlardan harbiy xizmatchilar va qutqaruvchilar jalb etilgan. Demak, shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Ishchi guruhning aynan bajaradigan vazifasi ham bu holatni aniq sababini aniqlashdan iborat. O'sha uchun oldindan bu bunday sabab orqali yoki bu orqali bo'pti deyish ma'lumcha sal vaqtli. O'ylaymizki, o'sha bu to'g'risida qo'shimcha yana ma'lumotlar beriladi. Asosan shu. Rahmat. Rahmat
Hurmatlı anjuman katnashçıları, albatta bu holat qanday kelib chiqdi hal yo'nalishlarini aytdi. Bosh prokuratura tomonidan nazoratga olingan. Mana bu yig'ilishda hozir qatnashyapti bosh prokuratura boshqarma boshliq o'rinbosar Doniyor Masaliyev. Marhamat, Doniyor Masaliyev, so'zingizga. Sodir bo'lgan holat yuzasidan bosh prokuratura tomonidan shu kunning o'zida jinoyat ishining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tezkor tergov guruhi tuzildi. Zudlik bilan 10dan ortiq turdagi ekspertiza tayinlanib, ularni o'tkazishlik o'sha respublika bo'yicha eng malakali mutaxassislar ekspertlar guruhiga topshirildi. Hozir mutaxassislar ekspertlar guruhi hodisa joyida ishlayapti. Mutaxassislarning dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, yakuniy xulosa emas, dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, hodisa joyida bo'lgan bu chaqnash, ya'ni portlash holatida biron bir portlatuvchi modda yoki biron bir neft mahsulotlarini yordamida amalga oshirilganligini to'liq inkor etsa bo'ladi. Biz hozir faqatgina bitta taxmin bilan, yana bu taxminan mutaxassislarning dastlabki ma'lumotlariga asoslangan holda aytamiz. Bu o'sha bino ichkarisida mavjud bo'lgan gaz quvurlaridan bir necha soat davomida sizib chiqqan gaz oqibatida to'plangan katta miqdordagi gazning havo bilan aralashmasi reaksiyaga kirib sodir bo'lgan katta chaqnash oqibatida sodir bo'lgan bu portlash deb biz hozir shu taxmin asosida ishlayapmiz. Sababi buni binoda binoning devorlariga yetkazilgan zararlar, o'sha chaqnashdan portlashdan qolgan izlar bizning taxminlarimizni keltirib chiqaryapti. Albatta biz tergov davomida mutaxassislarning ekspertlar guruhining xulosalarini olishimiz bilan tergovning yakuniy holati va borish to'g'risida yana sizlarga qo'shimcha ma'lumot beramiz. Rahmat. Endi hurmatli jurnalistlar, hurmatli blogerlar, albatta bu hozir qattiq nazorat ostida bu respublika shtabi bilan birgalikda respublikadan kelgan ishchi guruh hamda viloyat shtabi ham tuzilgan. Dinov tuman hokimlik binosida o'sha yerda tuzilgan hozir ishchi guruh ishlayapti. O'sha fuqarolarimiz murojaat qilyapti. O'sha holat bo'yicha ikkinchidan agar birorta zarar yetgan bo'lsa, zarar qanaqa zarar endi? O'sha haqiqatdan bu chaqmoq chaqish natijasida boya ham ta'kidlagandim, o'sha oynalar sinishi bo'lgan, eshik romlarida sinishi bo'lgan, ayrim joylarda qo'parilish holatlari bo'lgan. Asosan yonidagi xonadon boya ta'kidlagan 6 ta xonadonda bo'lgan. Yana men mana ijtimoiy tarmoq o'sha a'zolariga bitta narsani yetkazib qo'yishim kerak. Bu har xil talqin bo'lyapti. Masalan, Dino tumani o'sha Sharof Rashidov ko'chasi, Mustaqillik ko'chasi da bo'layotgan qurilish jarayonlari ham bor. Birgina Sharof Rashidov ko'chasida hozir 27,5 milliard so'mlik snos ishlari, bu xonadonlarni buzilish ishlari olib borilyapti. Bu kompensatsiya to'langan, fuqarolar tomonidan o'zlari tomonidan buzib olinyapti. Buni ham ayrim suratlarda ko'rdik. Bu kechagi chaqmoq chiqish natijasi bo'ladi degan fikrlar ham tarqatilyapti. Bu mutlaqo noto'g'ri. Bu fuqarolarni o'zlaridan ham borib so'rashlari mumkin. O'sha hozir bu Sharof Rashid ko'chasini, bu Mustaqillik ko'chasini ko'rishlari mumkin. Xonadonlarda bu qurilish hamda stonchlar ham olib borilyapti. Lekin atrofda bo'lgan uni ishchi guruh hozir bu tuzilgan bu ya'ni hokimiyat tomonidan tuzilgan ishchi guruh, bu Davlat xizmatlari agentligi boshidagi mustaqil baholovchilar jalb qilingan. Ikkinchisi qurilish boshqarmasining o'sha negizdagi bu qurilishni nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan o'sha yaroqlilik masalalarini ham ko'ryapti, qayerda zarar yetgan. Shu to'liq hozir hisob-kitoblar va tergov jarayoni yakuni bilan bu jarayonlarni biz to'xtatmasdan qisqa vaqtlarda hozir bartaraf etiladi. Mana xonadon zarar yetgan xonadonlarda hozir biz hammasida o'sha shifrini, shu tomini almashtirish masalalari va eshik romlar bo'ladigan bo'lsa,
Bunu biz başla varganımız, paralar bilan kelishgan holda bu o'zimiz o'sha davlat tomonidan ular hammasini eski holatiga keltirish bo'yicha topshiriqlar olingan. Hammasi qisqa muddatda, xudo xolasa 3-4 kunda buni hammasini oxiriga yetkaziladi. Doimiy nazoratda turibdi. Har bir obyektga o'sha quruvchilar va mas'ullar biriktirilgan. Agar mana zalda o'tirganlarda, jurnalistlarimizda, blogerlarimizda savol bo'lsa, savollaringizni eshitishimiz mumkin. Bitta narsani sizlar to'liq anglab yetinglar. Hali bu jarayon oxirgi xulosa bo'ladi. Mana bosh prokuratura vakili, favqulodda vaziyatlar vazirligining vakili hozir aytib o'tishdi. Jarayon tugay, tugagandan keyin sizlarga aniq ma'lumotlarni yana qo'shimcha yetkazamiz. Marhamat, savollaringizni berishlaring mumkin. Marhamat, o'zingizni tanishtirib. Hozir kechagi holat bo'yicha umuman endi yashab bo'lmaydi deyish juda noto'g'ri bo'lishi mumkin. Xonadonlarda yorilish xonadonlari holatlar bo'lgan, eshik romlar singan, patolog qismi qo'porilgan. Bu xonadonlar 6 tan tashkil etadi. 6 tan. Biz kecha ishchi guruh vaqtincha ijaraga hokimiyat tomonidan 24 ta uy olingan. Shuning o'sha yashash holat biz qurilish inspeksiyasi o'sha qurilish nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan o'sha bugungi kunda xavfli deb o'sha bildirilgan 6 ta xonadan ko'chirildi. Hozir ko'chirildi. Undan tashqari yana bitta xonadonda o'sha yeshik romkalar yashashga hozir qish mavsumi bo'lganligi sababli 7 ta xonadan ko'chirildi. Boshqa xonadonlar hozir o'z uyida yashab turibdi. Unga ehtiyoj yo'qligini bildiryapti. Shunday bo'lsa-da biz hozir boyatda ta'kidlaganimdek, o'sha 24 ta uyni biz yangi masjiddan xonadonni tayyorlab qo'yganmiz. Hozir bu 6 ta xonadon bo'yicha xonadon egalari bilan hozir kelishilgan holatda hozir takliflar bildirilyapti. Takliflar bir xil ko'chish istagini bildiryapti ya yangi o'sha boshqa xonadon olib berish masalasini buni hozir ishchi guruh ishlab, xudo xolasa bugun ertadan. Lekin hozir xavfli degan xonadon 6-tasi ko'chirildi. 6-tasi o'sha zohoti biz o'sha xonadonlarda erta tongdan kelib ko'rganmiz. O'sha biz hozirgi holatda o'sha xonadonni mahalliy hokimiyat tomonidan ijara pul to'lab berib turiladi. Bo'sh turgan xonadonlar. Hozirgi yashab turgan xonadondagi xuddi sharoit bor o'sha yerda. Gaz, suv, svet o'sha shaharning ichidagi mahallalarda bo'sh turgan yoki qishloq qurilish tomonidan qurilgan uylarda o'sha yerda bo'sh turganlarni ko'chirganmiz. Marhamat. Keyin yana ta'kidlanishdiki, avtomobillar qaror bo'lganlar bor ekanda, keyin o'sha savdo markazi ro'parasida 100 metr, 200 metr ro'paradagi oshxonalarga olaversak, keyin tadbirkorlarning do'konlariga zarar yetgan ekan deyapti. Ular aytayaptiki, shunaqa zararlarimizni qoplab berishar ekan deyapti-da. Haqiqatdan ham o'sha avtomobil zarar ko'rgan va bo'lmasa savdo do'konlari, choyxonalari zarar ko'rganlarga zarar qoplab berish masalasi ko'tarilyaptimi? Albatta, bu hozir tergov harakatlari olib borilyapti. Qaysi xonadon i mas'ullar tomonidan o'sha qurilish inspeksiyasi shu mustaqil baholovchi tomonidan hozir bahosi chiqarilgandan keyin albatta buni shu belgilangan tartibda sud qarori bilan kompensatsiya to'lovlari o'sha sud qanaqa qaror qabul qilgan bo'lsa bu oxiriga yetkaziladi. Kompensatsiya to'lovi yoki o'sha qo'shimcha mablag'lar tomonidan to'lab beriladi, bu tashlab qo'yilmaydi. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Hurmatli turadiy, sizga shu savolni qo'yaman. O'sha endi savdo majmuasiga savdo qilinayotgan savdogarlarning endi hozir butunlay narsasi yo'q ketdi.
soru bulardı. Diğer soru olsa tabii ki o da sebepsi. Ben daha yolunu kolay ettiğimde, ben şu mu uygul. Yani sorusu böyle adam. Mesela ne işte çıkarırsın, ne işte içirsin, ne işte olmuyor mu diye yazar. Ama kolay ki bu sağda morunması da soru kolay ediyorum. Tatlı kolların morunun morunu kanak soru kolay diye soru oldu. İndinim savda mazması da indinim savda osha savda mazmasining o'zi hamda undan tashqari 12 ta tadbirkorlar faoliyat ko'rsatgan osha tadbirkorlik subyektlari tomonidan osha o'zlari tomonidan bildirilyapti necha ming so'm necha qancha mulki necha million so'm mulk borligi bo'lsa tegishli tartibda osha hozirgi tergovga murojaat qilmoqda bularni bu hisob kitobi aniq hozir ular o'zlarini bergan ma'lumoti bo'yicha undan tashqari indinim savdo majmuasida bu oy yakuni bilan inventarizatsiya qilgan o'sha birinchi man o'sha qoldiq bahosi qancha mulk qolganligi to'g'risida faqat bir kun oldin bular o'zlari tomonidan kameral nazorat qilib o'zlari nazorat qilib bir kun oldin o'shani inventarizatsiya qilgan o'sha ostatka qancha o'zlari ham hisob kitob aniq hisob kitob turibdi hozir Endi bu hozir sizlarga boya ta'kidlagandik, bu tergov jarayonida oxirgi ma'lumot bo'lganda barchalariz yetkaziladi. Oxirgi xulosasi. Hozir siz savolingizga kelib chiqqan bo'ldi, shu savol bo'ldi, chunki hukumatimizdan bechki savollar bor. Bu ma'lumotlar bor. Endi buni hozir qanchalik to'g'riligini o'sha tergov jarayonida aniqlik kiritiladi. Bundan tashqari ruxsat bersangiz Jo'rabek ishni qo'shimcha qilmoqchiman. Mana hozir hozirgi javoblariga Kamolov Sobir degan mana shu 7 ta jabrlanganlarning ichida o'sha majmuaning ichida ish yurituvchisi bor. Hozir kasalxonada yengil jarohat bilan jarohatlangan, bosh miya chayqalishi birinchi darajali kuzatilgan, lekin es hushi joyida. Shu bolaning qo'lida hamma hisob-kitoblari bor. O'sha bola bevosita mana qancha kim qanaqa zararlanganini hammasini hurmatli viloyat hokimimizga batafsil axborotini beradi. Davlatdan aldanmay, men o'zim 10 millionlik mol mulkim bor edi, lekin baqoli pulim mol mulki 1 million. Bu so'zda davlatdan aldanmay. Agar siz aytgan o'sha chastka, o'sha kamdan hisob turibsiz. Yo'q, bu yerda yo'q, buni nima qilsa sababi inventarizatsiya qilingan o'zlari o'sha astatik shu tovarlar deymizmi, o'sha mulki qancha sotilmagan, sotilgan bo'lganlar bor, hisob kitob bo'lgan. To'g'rida shu o'rinda men kichkina savol sarflash ba'zidan musulmon. Rektorga savol berdim, hamz kecha o'sha Dino tuman tibbiyot birlashmasidan bir parcha video chiqib ketdi. Masalan, siz ko'rganmisiz, bilmayman, o'sha yerda bir hamshira o'sha jabr yetgan bemorlarni videoga oldi. Bizni Xitoylarda bu vazirlikdan kelib, sog'liq saqlash vazirligidan kelib, Xitoylarda deb o'sha videoda o'zini ba'zida aytyapti. Mana shu narsani bildirasiz. Mana Xitoyda qildi deydi. Chunki xalq shunday qildi. Shu bu hamshira nima demoqchi bizni Xitoyda qildi deydi. Tushuntira olmadim. Men tushundim savolni. Endi men Xitoy deganda nimani nazarda tutganim ma'lum bilmayman. Ostun ustun. Surxondaryoda ularni shevasida titipitta degani adabiy tilda ostun ustun qildi degani. Uning o'sha yo'q, bunaqa deyapti. O'sha yerga kelibsiz, o'sha vazifasini so'rayapsiz, sharoitini so'rayapsiz. Nima uchun imkoniyatdan sen to'g'ri foydalanmayapsan? O'sha narsani aytayapti. Siz vazifasini ko'proq so'ragansiz, kiritilgan. Shu narsani bizda bu boshqacha talqin qilgan. Tushunadim. Biz avvalambor kelganda biz faqat o'sha ushbu shoshilinch test tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan bemorlarga yuqori ixtisoslashgan test tibbiy yordamni ko'rsatish bilan shug'ullandik. U birovni gapirish yoki birovga bu bolnitsani kamchiliklari to'g'risida unga vaqtimizdan bo'lgan yo'q, chunki u uchun kelmaganmiz. Bizga asosiy maqsadimiz mana shu jabrlangan aholini zudlik bilan olib chiqib, unga samarali uni hayotini asrab avaylash asosiy maqsadimiz bo'lgan. Bu gaplar, men o'ylaymanki, noo'rin gaplar. Chunki sog'liqni saqlash o'sha tuman
tibbiyot birlashmasining rahbari, viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i mana bu yerda turibdilar. Endi albatta u bemorlarga borganda biz bemorlarning maksimal hayotini asrab avaylash uchun barcha kerakli talabni bizga qilamiz. Chunki bizga uchun birinchi darajali bu insonning hayoti turibdi. U kichik tibbiy hamshira uni qanaqa talqin qilib aytishi u bizga uchun u birinchi darajali masala emas. Ochiq aytaman, chunki inson hayoti, inson qadri qimmati birinchi o'rinda turadi bunaqa paytda. Shuning uchun bu ma'lumotki bunga ham ko'p ham e'tibor qaratishimiz kerak emas. Marhamat. Albatta to'g'ri savol. Hozir bu bugungi kunda shu jabr ko'rgan kasallarimiz shifoxonada hamda mana shu vafot etgan ularga moddiy yordam ko'rsatilyapti. Albatta belgilangan tartib bor. Ertaga sud qarori bilan ularga albatta kompensatsiya to'lovlari ham bo'ladi. Buni endi shu yerda ularni o'sha korxonada olib ayrimlar shunaqa bo'lyapti. Shtatda turmagan o'zlari shu nima yordam berish nuqtai nazaridan yoki kelib faoliyat ko'rsatganlar ham bor, lekin birortasi e'tiborsiz qoldirmaydi. Hurmatli prezidentimizni mana siyosatlari hamma harakatlar inson qadri uchun. Shuning uchun endi buni to'g'ri tushunasizlar deb o'ylayman, bularga moddiy yordam ko'rsatilyapti. Chetga qolmaydi. Marhamat. Endi amaldagi qonunchilik bo'yicha o'sha hozirgi jarayon sodir etilgan. Bu jarayon force major holatlar bo'ladi. Lekin e'tiborsizlik holatida kelib chiqqan holatlar bo'ladi. Hozir buni sud tergov harakatlari, sud jarayoni bo'ladi. O'shandan keyin aqam force major holatlari bo'ladigan bo'lsa davlat tomonidan bo'ladi. Agar e'tiborsizlik oqibatida bo'ladigan bo'lsa o'sha zarar yetkazgan o'sha subyekt fuqaro qaysi tomonga to'lab beriladi. Hozir biz doğrudan doğrudan hammasini davlat to'ladi beradi desa ham bu qonunchilik. Qonun bizda qonun ustuvorligi bo'lish kerak, shu tartib bor. Sudda qaroridan kelib chiqib, albatta bu hammasi amalga oshiriladi. Lekin hozir ana ikkinchi savol tug'ilishi mumkin. O'sha bu hozir nimani hisobidan olib borilyapti degan. O'sha hozir biz tegishli mutaxassis quruvchilar jalb qilganmiz. Bu jarayonni bular amalga oshiriladi. Kelgusida bu hokimiyat bilan belgilangan tartibda ko'rib chiqib kompensatsiyalar hammasi amalga oshiriladi birgalikda sud jarayoni qabul qilingan. Chunki hozirgi qish davrida uni biz sudni jarayoni agar kutadigan bo'lsa vaqt cho'zilishi mumkin. Shuning uchun biz uni hamma yana ta'kidlashaman, qayta ta'kidlasam hurmatli prezidentimiz o'zlarining siyosatlari. Birorta fuqaro norozi bo'lish kerak emas. Birorta fuqaro. Birortasiga bee'tibor hech qaysi fuqaro yoki subyekt, tadbirkorlik subyektini zarar ko'rgan bo'lsa buni belgilangan tartibda qoplab beriladi. Hammalaringga rahmat. Xudo xohlasa bu yakun bo'yicha albatta murojaat qilsalar birgalikda yoki ommaviy axborot vositalarida sizlarga yetkazamiz. Salomat bo'linglar.